g'usulni vojib qiluvchi narsalar uning vojib qiluvchisi ajralib chiqayotganida shahvat bilan otilib keladigan manining tushirish zakarning boshi oldi yoki orqa farj ichiga g'oyib bo'lishi qiluvchiga ham qilinuvchiga ham g'usulni vojib qiladi uyg'ongan kishi mani yoki mazini ko'rishi hayz va nifosning to'xtashi hayvonga yaqinlik qilgan maniy tushirmasa vojib bo'lmaydi juma ikki it namozi ehrom va arafa uchun g'usul sunnatdir balog'atga yetgan har bir erkak ayol o'ziga g'usul vojib bo'lgan holatni katta betahoratlik ekanini yaxshi bilib olmog'i lozim tahoratni vojib qiladigan holat esa kichik betahoratlik deb ataladi g'uslni vojib qiladigan omillar quyidagilar birinchi ajralib chiqayotganda shahvat bilan otilib keladigan maniyni tushirish avvalo ushbu bobda tez tez takrorlanib turadigan ba'zi istilohlarni o'rganib olaylik mani shahvat shiddatlashgan paytda otilib chiqadigan suyuqlik erkak kishining manisi quyuq va oq ayol kishining manisi suyuq va sarg'ish bo'ladi mazi erkak kishining jinsiy a'zosidan jinsiy aloqani o'ylagan yoki xotinini quchoqlagan paytda chiqadigan oq suyuqlik vadi keyin ba'zi e, bazida chiqadigan quyuq oq suyuqlik va vavadi chiqqnidan g'usl qilish yo'q mani shahvat bilan otilib chiqsa g'usul vojib bo'ladi bunda boshqa jinsdagi shaxsga nazar solish jinsiy yaqinlikni tafakkur qilish bevosita quchoqlashish va shunga o'xshash barcha omillar tufayli maniyni shahvat bilan otilib chiqishi nazarda tutiladi ammo maniy shaxsning og'ir narsa ko'tarishi baland joydan yiqilib tushishi kabi omillar tufayli shahvatsiz ravishda chiqsa g'usul vojib bo'lmaydi hanafiy mazhabi ishtihodiga binoan er va ayol kishidan xoh <hâh> uyquda bo'lsin xoh uyg'oqlikda bo'lsin mani shahvat bilan otilib chiqqanidagina g'usul vojib bo'ladi birov mastlik yoki hushidan ketishdan so'ng o'ziga kelganda xo'rlikni ko'rib mani deb gumon qilsa g'usl vojib bo'ladi ulamolarimiz manidan g'usul qilish vojib bo'lishiga quyidagi rivoyatni dalil qiladilar an aliyin roziyallohu anhu qaleh. كنت رجلا مذاء فسالت النبي صلى الله عليه وسلم فقال في البذي الوضوء وفي المني الغسل رواه احمد علي رضي الله عنه دن روايه له. كوب مزيدك شِئِدم بس النبي صلى الله عليه وسلم دن سردم ولزاد مَزِيدَ من اذا دا غسل ددلر ahmad rivoyat qilgan ikki zakarning boshi old yoki <laughs> orqa <laughs> farz ichiga g'oyib <laughs> bo'lishi qiluvchiga ham qilinuvchiga ham g'uslni vojib qiladi bu hukmni fuqaholarimiz quyidagi oyati karima va bir qancha hadislardan olganlar <laughs> alloh taolo niso surasida marhamat qiladi illa abiri sabilin hatta va junub holingizda ham to g'usul qilmaguningizcha masjidda turmang magar yo'ldan o'tuvchi bo'lsa mayli junub so'zi lug'atda chetda turuvchi ma'nosini anglatadi shariatda esa jinsiy yaqinlik uyquda bulg'anish va boshqa sababga ko'ra maniyi chiqib -e g'usl vojib bo'lgan shaxsga aytiladi g'usl vojib bo'lgan odam namozdan qur'ondan masjiddan va shariat ko'rsatgan boshqa narsalardan chetda bo'lgani uchun ham junub nomini olgan an abi xurayrata roziyallohu anhu ani nabiy sollallohu alayhi vasallam رواه رضي الله عنه anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam qachon u er uning xotinining to'rt muchasi qo'l oyog'i orasiga o'tirsa va unga yaqinlik qilsa batahga g'usul vojib bo'ladi dedilar boshqa rivoyatda agar to'kmasa ham deyilgan yana boshqa bir rivoyatda xatna qilingan joy xatna qilingan joyga tegsa deganlar beshovlaridan faqat termiziy rivoyat qilmagan g'usl vojib bo'lishi uchun erkakning xatna qilinadigan joyi ayolning xatna qilinadigan joyiga tegsa bo'ldi issiq mintaqalarda xususan arab yurtlarida qizlarni ham xatna qilish odati bor unda farzning ichidagi bir oz o'sib turadigan qismini xatna qilinadi ulamolarimiz erkakning xatna qilingan joyi ayolning xatna qilingan joyiga tegishi uchun erkak a'zosining bosh qismi ayol a'zosiga kirishi kerak deydilar ana shu holat yuzaga kelganda ikkovlariga ham g'usl vojib bo'ladi qo'shimcha qilib aytadigan ma'lumotlardan yana biri shuki ulamolar zakar nomiki asl farzga kirsa g'usl vojib bo'laveradi deganlar uchinchi uyg'ongan kishi mani yoki mazini ko'rishi bu jumlada vasib qilingan holatni ehtilom deyiladi ehtilom degani uyquda jinsiy yaqinlikni ko'rmoq uyquda bulg'onmoq deganidir anumu yani salamata roziyallohu anhujaa ummu sulaym ila nabiyi sollolohu alayhi vasallamolat يا رسول الله إن الله لا يستحي من الحق فهل على المرأة من غسل إذا احتلمت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إذا رأت الماء فقالت أم سلمة يا رسول الله وتحتلم المرأة فقال تربت يداك فبما يشبهها ولدها رواه الثلاثة ummusalaba roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi ummu sulaym nabiy sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldi va ey allohning rasuli albatta olloh haqdan hayo qilmas ayol kishi ehtilom bo'lsa g'usul qiladimi dedi rasululloh sollollohu alayhi vasallam ha suvni ko'rsa dedilar bas ummu salama ey ollohning rasuli ayol kishi ham ehtilom bo'ladimi dedi u zot sollallohu alayhi vasallam qo'lginang qurisin bo'lmasa bolasi unga nimadan o'xshar edi dedilar uchalalari rivoyat qilganlar an oishata roziyallohuanh وعن الرجل يرى أن قد أن قد احتلم ولا يجد البلل قال لا غسل عليه فقالت أم سليم المرأة ترى ذلك عليها غسل قال نعم إنما النساء شقائق الرجال رواه أبو داود والترمذي عائشة رضي الله عنها دن رواية قرنده نبي صلى الله عليه وسلم دن هل lekin ehtilomni eslay olmagan odam haqida so'raldi u zot g'usl qiladi dedilar ehtilom bo'lganini ko'rgan lekin o'ngida ho'lni ko'rmagan odam haqida ham so'raldilar u zot unga g'osil vojib emas dedilar bas ui sulaym ayol kishi ham o'shani ko'radi unga ham g'usul vojib bo'ladimi dedi u zot ha albatta ayollar erkaklarning tug'ishganlaridir dedilar abu davud va termiziy rivoyat qilganlar ushbu hadisi sharifda bayon qilinayotgan masala ham ko'p uchrab turadigan ayniqsa yoshlarda tez tez takrorlanib turadigan masaladir birov tushida g'usl vojib bo'ladigan bir narsani ko'rganini eslay olmaydi lekin badanida kiyimida yoki yotgan joyida manining ho'lini ko'radi nima qilish kerak albatta g'usul qilish vojib aks holda gunohkori azim bo'ladi boshqa bilov tushida jincli aloqani ko'rgan ammo uyg'onsa hech qayerda manining ho'li yo'q unday odamga g'usul vojib bo'lmaydi chunki undan voqelikda g'usul vojib bo'ladigan narsa chiqqan emas mana shu masalalar haqida savol javob bo'lib turgan joyda ummur sulaym roziyallohu anhu ham bor ekanlar u kishi fursatdan foydalanib ayol kishi ham o'shani ko'radi unga ham g'usl vojib bo'ladimi dedi ya'ni ayol kishi ham ehtiromni kör, ko'rmaydi yu ho'lni ko'radi unga ham g'usl qilish vojib bo'ladimi dedilar bu savolga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam javob berib ha albatta ayollar erkaklarning tug'ishganlaridir dedilar ya'ni bu ha ayol kishiga ham g'usl vojib bo'ladi ayol kishi ham xuddi erkak kishiga o'xshash deganlaridir to'rtinchi beshinchi hayz va nifosni to'xtashi hayz lug'atda oqish ma'nosini bildiradi shariatda esa balog'atga yetgan ayol jinsining rahmi ichidan tug'ishsiz bemorliksiz muayyan muddatda chiqadigan qon hayizdir odatda hayizni rangi qorontir o'zi haroratli va og'riq ila keladigan bo'lib hidi noxush bo'ladi nifos so'zi tug'ish yoki qon ma'nolarini anglatadi شريعة إزت تغشتن كين أيارك سنين رحمدان كردعان قنعة نفاس دب أيت لده هايز ونفاس وصل واجب برشجة دليلر أنا عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش كانت تشتحاط فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال ذلك عرق وليست بالحيضة فإذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي رواه البخاري ومسلم. عائشة رضي الله عنها هذا رواية قرندة. فاطمة بنت أبي حبيش أو استخاذ نبي صلى الله عليه وسلم دن أو حقد سردة.

shuning uchun nifosdan pok bo'lgan ayolga ham g'usul vojib bo'ladi muxtasarning sohiblari bu yerda zikr qilmagan vojib g'usllar ham bor ularni boshqa ulamolarimiz aytib o'tganlar oltinchi shahid bo'lmagan musulmon mayitga ham g'usul vojib bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davrlarida hammaga shu muomala qilingan имом бухорий ва имоми муслим ибни аббас радиал анҳудан ривоят қилган ҳадисда улар удан йиқилиб ўлган киши ҳақида расуллла си лай васллам иғсилуҳу бимаин ва сидрин вакаффинуҳу фи савбайни яъни уни сув ва сидр ила ювинглар ва икки кийим ила кафанланглар деганлар еттинчи номусулмон шахс исломга кирса بحالت مالكي وحمبري مذهب لرده وسلخ واجب هذا بن جبرك انشد للاربار مسالشن ان قيس بن عاصم إن انه اسلم فامره النبي صلى الله عليه وسلم ان يغتسل بماء وسدر رواه الخمسة الا ابن ماجه قيس بن عاصم رضي الله عنه مسلمان برجالده نبي صلى الله عليه وسلم u kishini suv va sidr ila g'usul qilishga amr qildilar beshovlaridan faqat ibn mojir rivoyat qilmagan hanafiy va shofiiy mazhablari agar musulmon bo'lgan odam junub bo'lmasa g'usul mustahabdir deganlar hayvonga yaqinlik qilgan mani tushirmasa vojib bo'lmaydi bundan mani tushirsa g'usul vojib bo'lishi kelib chiqadi g'usul vojib bo'lmaydigan holatlardan yana ba'zilari chiqqanda uchinchii tushida bulg'anganda xo'llik ko'rmaganda to'rtinchi qili klizma qildirganda beshinchi barmoqni ikki yo'ldan biriga kiritganda kiritganda kiritganda